Agarda siz propan bo'yicha to'liq ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, bu video aynan siz uchun. 12 avtomobilga 700 km yuradigan xizmat. Bu 12simizga ham 700 km. Kia Sonnetimiz 500 km. Ya'ni bu 12 avtomobilga shu darajada ideal qilib 65 ta Belarusiyalik kafolatli ballonni qo'yib berdik. Hattoki заправщик ham nari tomonga qo'ydik. Ya'ni крайний gina ideal holatda turadi. Bagajda katta joy bo'ladi. Bemalol запаска ni ham olishda muammo qilmaydi. 4 paket eng скидка narxdan. Hech pul deb o'ylaysiz. Videoni oxirigacha ko'ring. Bu Kia Sonet avtomobilimizga esa mana shunday kafolatli bo'lgan ballonlarni установка qilib berdik. Полка ham, xudo xohlasa, muammo qilmasa tushadi. Bu 12 avtomobilimizga ham xuddi shunday цилиндрованный 65 talik Belarusiyani kafolatli ballon chanalari bilan ideal holatda установка qilib berdik. Narx navoz qiziq bo'lsa, bitta obuna bo'lib qo'ying. Pastda raqam qoldiramiz. Bitta telefon qiling, narxini eshitib o'zingiz ham hayron qolasiz. Chunki bizda ulgurji narxlarda propan va metanniki. Оптом narx Sirdaryo metan gaz obunachilarimiz uchun.